Havalar ham ochilib ketdi, alhamdulillah. Endi bolalarga ishlaylik desak, mujmalda shuning uchun. Mana shu oynalar tagiga shunaqangi bir g'ishga fundament qo'yib qo'ysa yaxshimi yo yomonmi? Oynalarni qotirsa ham pastga ham hali nimalar tapchanlar bo'ladi chiqadigan. Ha? O'ta go'zal bo'ladi. Lekin rasvorda teryapmiz g'ishni. O'ta go'zal deb qo'yaveramiz ham endi tilga borib uzul kesil bir shevam yo'qda. Biz bu yerdagilar shevasi o'zi shunaqa bo'ladi. Lekin yomg'irdagi atmosfera deydimi? Atmosfera o'ta go'zal bo'ldi. Tog'lar terak to'sib turibdi-da. O'ta go'zal joydamizda, manzaramiz. Toza-ku. Joyda ishlayapmiz, lekin bu zal bor, uncha zallarda damini beradigan zallar bor. To'yda o'tkazsa bo'ladida zalda bor. Qoyil qoldim mana shu zalga, qoyil qoldim.